Yo'q, unaqa demang. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu. Miss Taxi dastlabki chaqirgan ekansizlar. Men keluvdim. Haqmi? Bo'ldi, hozir chiqyapman. Ha. Dastlabkidamiz 8-mart bugun. Dastlabkidamiz mana. Oktyapti. Assalomu alaykum. Miss Taxigami bu? Ha, To'xtang. Manimcha bu katta-da. 8 martga hali hadya olmadingiz a? Yo'q, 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 olganim. Bu 8 mart bayrami bilan The Flow Stockchi bizani do'konimizdan siz uchun hadya. Voy, rahmat. Bayramingiz bilan ishlaringizga rivoj, omad. Rahmat, sog' bo'ling, xursand bo'ldim. Ko'rdinglarmi mana 8 martga podarka olmaymiz, olmaymiz deysizlar mana. Shunaqa magazinlardan ham siz uchun hadya bo'lar ekan-u. Alloh rozi bo'lsin. Himmatimizni bilgan insonlarga rahmat. 8 mart bayramimiz bilan hamma xotin-qizlarni bugungi bayram bilan tabriklayman. Bu esa menga gul, rahmat. Bu endi uyga ketadi. Voy.